Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Efirda qarama-qarshi tele loyihasi va biz ikkinchi qismni boshladik. Start olgan navbatdagi soatda biz battle'imizni yana bir sizga e'tiborli jihatni eslatib o'tmoqchimiz. U ham bo'lgan bo'lsa, birinchi qismda aytganimiz, u ham bo'lsa, yo'lning intizomni talab qiluvchi qismi. Musiqani maromida va me'yorda eshitish. Demakki, biz sizni esingizga solish uchun videoni ko'rsatamiz. Marhamat, ekranga. Biz yuqorida bir narsaga e'tibor bermadik. Mana shu musiqa faqatgina ko'chalarda emas, faqat yo'llarda emas. Ming afsuski, mahallalarni ichida ham bo'layapti. Mana to'ylarga e'tibor berganmiz. To'ylarga kuyov navkat kelayotgan bir paytda, mana shu uning do'stlari avtomobilda kirib kelib, drift qilishadi. Ya'ni ko'chani boshidan turib juda katta ovoz chiqarishadi, tutun chiqarishadi, musiqani o'ta baland qilib kuyov keldi. Bu urfga kirgan. Sekin-sekin mana shu urfga aylanib boryapti. Ming misol uchun ko'chalarda 3 dan ortiq avtomobilning harakatiga biz kortejga cheklov qo'ygan bo'lsak-da, u shaxsiy avtomobillar avvaldan borib olib, kelin mahallasiga shu ishni qilyapti. Kunlik kechida esa 10 dan keyin to'ylarimiz 11 da agarda hozir uylarda bo'lyapti, tugallansa ko'chaga chiqib, avtomobilni orqa o'rindiqlarini ochib yoki yukxonasini ochib, to'y davom ettirilyapti. 2, 3 gacha. Mana bu vaziyatga qanday qaraymiz? Undan keyin yana gaplashadigan, fikrlashgan fikrlaringiz bor. Dilshodjon, yana bir narsa fikr etgan bo'lardim. Nafaqat musiqa, balki qayerlardandir pirotexnika topib, ana o'shani portlatadi dedimmi? Bu esa qariyalarni, o'sha aholini tinchini shu qadar buzadiki, buni 30 yoshdan keyingilari demas, asosan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar orasida ko'p uchrayapti. Sabab 30 yoshdan keyin bolali, chaqali, oilali bo'lgandan keyin bosiladi qanaqadir uni ruhiyatida, o'sha o'zini farzandlari uchun asrash kerakligi va hokazolar bo'lishi mumkin. Lekin yoshlarda hali domla aytgandek meni kuchli bo'lganligi uchun har taraflama o'zini ko'rsatishga harakat qiladi. Shu ongni, shu aqlni, shu farosatni ozgina ishlatishimiz kerak ekanligini yoshlarga uqtirgan bo'lardim. Xo'p, men ham keyin yoshlarimizni mana yoshlar sizlarga ruxsat bersiz. Buttacha chiroyli deb mana yoshlar o'zim aylanib ketdim. Men o'zi 40 yildan beri yoshlar bilan ishlayman. Fikrimiz bor bu yoshlar masalalari bo'yicha. Beraman jonim bolam, sizlar juda ham zo'rsizlar. Men sizlarga juda ham havasim keladi. Sizlar faqat uyushgan yoshlasizlar. Uyushmagan yoshlar ham ko'proqdi. Mana o'shalarni atrofingizda bor-ku shunaqa yoshlar. Qani inkor etingchi. Mana shu ruxsat bersiz, savollariga bitta-bitta javob berishga tayyor. Mana shu hozirgi ko'rganingizda kimni ko'rdingiz? 40 yasharni ko'rdingizmi? 60 yasharni ko'rdingizmi? Hozir asosan yoshlar. Mana men bu asosan videorga hozir mana fikrlarga bizada bir odatiy tusga kirib kelyapti. Yoshlar nima bo'lsa yoshlar aybdor. Lekin yoshlar degan tushunchasi bor-da. Yoshlar degani biz bu 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni tushunamiz. Uyushgan yoshlar, uyushmagan yoshlar deb hozir bir tushuncha ketyapti. Bu ham to'g'ri. Hozir mana aynan karantin cheklovlari bo'lgandan keyin chet eldan kelgan migrantlarimiz hisobiga bu uyushmagan yoshlarimiz safi birmuncha ko'paydi. Bizda ishsizlik soni ham oshdi. Lekin bizda bugungi hozir asosiy temamiz bu o'sha judayam kuchli ovoz kuchaytirgichlar mavzusida bo'lyapti. O'shanga e'tibor beradigan bo'lsak, doda juda ham to'g'ri aytdi. Agar o'sha juda kuchli ovoz kuchaytirgichlarni biz boshda aytib o'tdik, $500 $4000 bo'ladi buni summasi. O'rnatish ovoz kuchaytirgichlarni o'rnatib berish. Biz bularga bojxona cheklovlarini o'rnata olmaymiz. Sabab estradamiz bor, bizda o'sha ovoz kuchaytirgich foydalanishlarimiz bor, o'sha yo'llar bilan qonuniy bular kirib keladi. Lekin bularda maxsus avtomobillar uchun mo'ljallangani yo'q. Ovoz kuchaytirgich usulida. Mahallalarda mana siz kiring marhamat, men nom-nom sanab berishim mumkin. Avtotuning, Avtotuning Dubai, Aquaprint kabi Instagramda juda ham ko'p mana shu avtomobillarni qo'shimcha jihozlar bilan o'rnatish yoki qo'shimcha jihozlar bilan ta'mirlaydigan juda ham ko'p bizni korxonalarimiz bor.
tadbirkorlik subyektlari bor. Tadbirkorlik subyektlarimiz bor. Nega biz ishlarchi shularga qaratmaymiz? Chegaradan kiritishga bojxona yo'li bilan kirib kelyapti, bular qonuniy. Sabab biz to'ylarimizda agar ular kirgizmaydigan bo'lsa, nima bilan o'tkazamiz? Diodlarimiz orqali, kondensatorlarimiz orqali maxsus sig'imlarni, platalar, ular mikroelektronika bo'yicha maxsus mutaxassislar Toshkent shahrida biz qo'l bilan sanoqlik mutaxassis bor. Shular qila oladi, boshqa odam qila olmaydi buni. Men o'sha mikroelektronika bo'yicha mutaxassis sifatida, yoshlar parlamenti a'zosi sifatida bu narsalarni aytayapman. Mana boring, biz bularga chora ko'rishdi emas, voqea bu bo'lgandan keyin oldini olishda birgina profilaktika inspektorlarimiz bilan yoki yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi bilan keling, mana ortiqcha jihozlash bo'yicha red tadbirlarini o'tkazaylik, ko'rsataylik hammaga. Yoshlar qachonki sodir etilgan huquqbuzarlikni yoki sodir etishi kutilayotgan huquqbuzarlikni oqibatini tushunib yetsa, to'xtang. Oqibatini tushunib yetmasa. Xo'p, yoshlardan shu tashabbus chiqish kerakmi-da? Mana siz o'zingiz yosh bo'lib turgan xolim, mana parlamentarizmni kirib kelyapsizlar, to'g'rimi? Bugungi kunda siyosiy o'quv va taklif va tashabbus bildira olish huquqingiz bor. Yoshlarni aytaman, sizni emas. Yoshlarni o'zini ham, agarda ularga xos bo'lgan tabiiy narsa bo'lsa, uni rivojlantirish kerak, taraqqiyotga xizmat qilsa, qo'llab-quvvatlash joiz, ammo lekin bu kabi inson salomatligiga, hayotiga rahna soladigan vaziyat bo'lsa, yoshlarni o'zi ham tashabbus ilgari sursa bo'lmasmidi? Yoshlarda o'zi tashabbus surish uchun ma'lum bir bizda O'zbekiston Respublikasida vakolatlar taqsimoti bor desak to'g'ri bo'ladi. Sabab har bir ishga aralashishimiz uchun bizda ma'lum bir vakolatimiz bo'lishi kerak. Tashabbus to'g'risida gap ketyapti. Tashabbus to'g'risida ketadigan bo'lsa, mana bizdan yoshlardan tashabbus. Savolni boshqacharoq beraman. Mana siz hozir studiyadagi yoshlarni vakilisiz. Mana mahalla faoli aytdilarki, mana shunday ovoz kuchaytirgich jihozlar avtomashinani qanchadir miqdorda baland qo'yilsa, ishdan chiqarishi mumkin ekan. Siz uni 500 dollardan 4000 dollargacha narxini aytdingiz. Bu o'sha haydovchi uchun zarar faqat. Shunday bo'lsa-da nima uchun qo'yishadi deb o'ylaysiz? Endi bu yoshlar degan so'zni yoshlarda ichida, hozir yoshlarda ichida 400 dollardan 4000 dollargacha pul topadigan juda ham kam, ochiq qaraylik, real hayotga qaraylik. 30 yoshdan oshgan ular o'ziga to'q. Men o'zim haydovchiman. Haydovchi sifatida men bu narsalarni qilmayman. Lekin yana bir taklifim bor, mana tashabbus chiqsin yoshlardan deyapsiz. Mana biz tayyormiz, birgalikda volontyorlik guruhlarimiz bor, volontyorlar sifatida beraylik, ma'lumotlarini beraylik, profilaktika inspektorlariga, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasiga ma'lumotlar berib, reydlar tashkil qilaylik shu yerga. Maxsus joylarda ular qo'yilyapti. Endi jazolash bo'lib qoladi degan yana, ko'ryapsizmi? To'xtataylik. Birinchi safar ogohlantirish bor. Qonunchiligimizda hammasi birinchi safar ogohlantirish. Bu yo'l bilan biz biron bir natijaga erishamizmi? Yana jazoga qarab ketyapmiz. Balki safarda yuqorida mana hamkasim aytgandek, omiliga e'tibor beraylik deyapmiz. Har bir narsaga inson o'zi javobgar. Birinchi o'rinda o'zini o'zi hurmat qilish kerak. O'zini hurmat qilgan inson qonun qoidani ham hurmat qiladi va boshqalarni ham hurmat qiladi. Chunki biz jamiyatda yashaymiz va jamiyat oldida ma'lum bir javobgarligimiz bor, mas'uliyatimiz bo'lishi kerak. Bu deganda mana hozir aytildi, nafaqat mashinada, balki mahallada to'ylarda aytilik, bironikida azadorlik bordi, bironikida bemor bordi. Siz endi to'g'ri gapiryapsiz. Kimdadir hurmat qilish kerak. O'zini birinchi o'rinda hurmat qilsa, chunki bu narsa o'zini boshiga ham tushishi mumkin. Savol berdi, nimaga qo'yadi dedilar. Har bir insonni men degan tushunchani aytdilar, ego. Bu bilan u o'zini ehtiyojini qondiradi. Hozirgi yuqorida ko'rsatilgan videolar bu virus video deyiladi, Instagramda tarqiydi. Yoshlar bizning tengdoshlarimizni ko'radi, zararli. Ha, ko'radi deb, men ham qilishim kerak ekan. Hozir trendga chiqdi. Moda dedi. Bu globalizatsiya bu. Aynan. Demak, bu taraqqiyotda bu yo'nalishni ham e'tiborga olish kerak. Ijtimoiy tarmoqda tarqagan narsaga odam shuning ta'siriga tushadi va yana bitta narsa bor. Hozirgi paytda ijtimoiy tarmoqlar rivojlanishida odamda ikkiga bo'linish bor. U hayotda boshqacha, ijtimoiy tarmoqda boshqacha. Lekin bitta narsani tushunishimiz kerak. Avlod degan tushuncha bor-da. Avlod degan tushunchada bu degani o'sha butun bir guruh ma'lum bir afzallik, ma'lum bir qadriyatni, ma'lum bir xususiyatga ega bo'lib yashash deydi. 96 yildan tepa avlodni Z avlod deyiladi. Undan keyingisi Y avlod deydi yoki bu pastlari bor. Ya'ni 81 dan 95 gacha. Lekin mana men faqat shu bizni hozirgi hayotimizga ko'proq ta'sir qiladigani Z bilan Y avlod hisoblanadi. Ya'ni 81 dan 95 gacha, 95 dan yuqori. Nimaga? Ana ushalarni ommani agar ko'rib chiqsa, shu katta-katta tekshirishlar o'tkazilgan, mana deylik 81 dan 95 bo'lgan avlodlar asosan dam olishda har xil joylarga borishga qiziqqan ekan. Sayohatga ko'proq e'tibor bergan ekan-da. Undan tashqari
yashashda bir marta yashayman degan tushuncha ham bo'lgan ekan. A hozirgi Z avlodda bo'lsa, eng asosiy orzusi yangi texnologiya juda ham kirib ketganligi uchun endi shu joyida o'tirib hamma joyida ko'ryapti, dunyoni ham. Mana. Ana, to'ppa-to'g'ri planshetda, ya'ni ularga sayohatning qiziqi yo'q. Shu yerni o'zi sayohat qiladi. Uyida o'tirib Amerikani xohlagan joyda shu Niagara sharsharasini ko'raveradi. U nuqtani bossa bo'ldi. U yoqqa borib ko'rgandan yaxshi ko'radi. Bu nimani dalolat beradi? Demak, ehtiyojdan kelib chiqadi hamma narsa. Unda sayohatga ehtiyoj bo'lgan bo'lsa, bunda yangi texnologiya ehtiyoj. Mana hozir Instagram, Facebook, u bu nima bu? Hamma texnologiya bu. Emotsiyani, ya'ni psixologiyada shu gestalt deydi-ku, har bir kirgan muammoga yechim bo'lish kerak. Muammoga yechim bo'lsa gestalt deydi-da. A muammoga yechimmi bular ko'pincha topa olmayapti-da. Ana shu yechimni chiqarib olish yo'lini har xil yo'l bilan topaveradi. Mana bitta yo'li shu adrenalinini chiqarib olyapti-ku mana aytyapmiz-ku, noradrenalin chiqarish kerak. Gestalt degan narsa shu. Mana shu asab buzilishlari ham, uyqu buzilishlari ham, toliqish ham nimadan kelib chiqadi? Ana shu muammoni yechimi topilmagani. Biz hamma biz bitta u yoshlar yoki kattalar demak, shu yerdagi hamma kimda muammo bo'lsa shu yechimi topmaguncha bitta joyini buzadi. Biz ongli bajaradigan ishimiz bor. Ma'lum bir vaqt ketgandan keyin bu ongsizlikka o'tib ketib qoladi. Mana shu hozirgi energetik napitka tarkibida ham shu taurin moddasi bo'lgani uchun bu stimulyator. Ya'ni o'zi bu yoqda shovqin stimulyator, ya'ni adrenalin tashayapti, kortizol tashayapti. Bu energetik stimulyator, ya'ni bir-biriga ulanib ketyapti. Bitta-bitta yana narsani qo'shimcha qilaman-da, mana hozir profilaktika deb buryapmiz-da. Ota-bobolarimiz, masalan, men unaqa bir katta yoshda emasdirman, lekin bular o'tirganlarni mana ko'pi. Uyida homiladorlik bo'lsa, uyda tuqqan, ko'pi. Uyda tuqqan, sopasoq. Hozir xohlasangiz, o'p, Germaniyaga borib tug'diring. Lekin 90% yoshlar nimaga? Voy, bunda miya ichimi bosimi bor ekan. Men bunda ana yig'loqi ana shuni tushunmayapti. Ana shu onaga ta'siri, bolaga ta'siri. Bu narsa nimaga bizani bolalarimizni shu homiladorlikda shu qiyinchilik ko'p bo'lyapti. Gestozlar ko'p bo'ladi, qon bosimi oshib ketadi. Bola tug'ilganda juda ham ta'sirchan bo'lib tug'iladi, yig'loqi bo'lib tug'iladi, miya ichi bosimi tug'iladi. Mana ta'sir. Ya'ni biz hozir faqat bularni unisiga ta'sir qiladi, bunisini ta'sir qiladi, jazo qilamiz deyapmiz-da. Biz nafaqat yoshlarni xulqi bo'yicha, balki uni asorati, kelajak avlodga asoratini juda ham muhim qo'yishimiz kerak-da. Zarifjon aka, endi mana shu nuqtaga kelganimizda ochiqlab ketaylik. Ko'pincha ko'ramiz o'sha yosh onalarni farzandlarini o'sha telefon orqali yoki uyda musiqa qo'yib uxlatishlarini, musiqasiz uxlamaydigan bolalar ham bor. Bu farzandining kelajagiga qanaqa ta'sir qilishi mumkin? Mana, endi bitta bu juda zo'r savol bo'ldi-da. Bizning sohamizda musiqa terapiya degan soha bor. Ya'ni tinchlantirish uchun ma'lum bir o'sha mana desibel deymizmi, umuman o'sha chastotasi bor uni, to'g'rimi? Ana shunga bog'liq ravishda ana shu uyqu keltirish uchun, tinchlantirish uchun ishlatish uchun bu musiqa terapiya ishlatiladi. Unga u hozirgi biz aytayotgan normadan tashqari bersa u boshqa. Masalan, o'zi bolasi ham o'tiribdi, shu baqirtirib qilyapti. Ana bunda birinchidan masalan shu 1-2 soatda o'rtacha hisobda Bobur akam aytdilar, quloqqa ma'lum bir patologiyalari kelib chiqaveradi. Bu boshqa masala, lekin sizni hozirgi aytgan narsangiz agar normada bo'lsa, bu tinchlantirish uchun bo'lsa agar bu mumkin. Zarari yo'q. Yo'q, faqat qaysi musiqa borligiga bog'liq. Qo'shimcha qilib ketardim, lekin masalaning ikkinchi tarafi bor. Telefonda albatta elektromagnit nurlari bor, to'g'rimi? Mana bu narsa bolani o'sha boshidagi qon aylanish sistemasiga salbiy ta'sir etadi. Mana bu narsani ham o'ylashimiz kerak. Bir narsani aytgan bo'lardim, shu yana men yosh deyishga qo'rqib qoldim hozir.
hozir qo'rqib qoldim to'g'risi. Yo'q, yo'q, bular yoshni to'g'ri qabul qilyapti. Onalarga aytgan bo'lardim, yosh onajonlar shu savolingizdan kelib chiqqan. Bolangizga eshittiring. Lekin yostig'ini ostiga qo'yib emas, oldiga qo'yib emas. Iloji boricha telefon boshqa uyda turgani ham ma'qul hisoblanadi. Rahmat katta, faqatgina musiqa balaligi emas, avtomobilni o'zidan chiqadigan tabiiy va notabiiy shovqinlar to'g'risida ham gapirishamiz. Mana yuqorida ta'kidlab o'tildi, aynan bunday qoida buzarliklar yoshlar tomonidan amalga oshirilyapti. To'g'ri, yoshlar tomonidan. Uyushgan yoki uyushmagan emas, ular orasida uyushganlari ham bor. Oliy ma'lumotlilari ham bor. Yo'l harakat xavfsizligi bosh boshqarmasining maxsus guruhi bor, ya'ni mana shunday ijtimoiy tarmoqqa joylashtirilgan driftlar, poygalarni o'rganadi. Bu e'tibordan chetda qolgan masala emas. Albatta, bu ochiqdan-ochiq ommaviy axborot vositalarida ko'rsatilmagan bo'lishi mumkin. Lekin u bizning nazoratimizda mana shunday videolarni ijtimoiy tarmoqqa joylagan yoshlar bilan suhbatlar o'tkazamiz. Ular iqtisodiy ta'minoti yuqori yoshlar, o'ziga to'q oilalarning farzandlari. Eng muhimi, ular hayotdan baxt topa olmaganlar. Ular e'tibor topa olmayaptilar. Ularning aniq maqsadlari yo'q. Men ular bilan 1-2 soat suhbat olib boraman-da, dildan, opasi sifatida suhbatlashaman. Nima kerak senga? Nima yetishmayapti? Hamma narsasi bor uni. E'tibor yo'q. To'g'ri, biz farzandlarimizni birinchi o'rinda moddiy ta'minotiga e'tibor qaratamiz. Lekin o'sayotgan, aytaylik, voyaga yetgan yoshga moddiy ta'minotdan ko'ra mehr kerak. Bir yigit bilan suhbatlashdim, xorijda o'qiydi. Pandemiya sharoitida O'zbekistonga kelgan, juda ham chiroyli video tarqatgan u va shu masalada suhbatlashdik. Afsuslangani yo'q qilgan ishidan. Otasi afsuslanyapti. Chunki u jarimadan qo'rqmaydi. Otasi to'lab qo'yadi. Omilga e'tibor qaratadigan bo'lsak, ilm fan ham uni tarbiyalay olmadi. Demak, e'tibor, mehr kerak. Nimaga biz farzandlarimiz bilan suhbatlashmaymiz? E'tibor qaratganmisiz 18 yoshli yigit bilan onani yoki otani suhbatlashib o'tirganini? Juda kamdan kam kuzatiladigan holat. Biz yoshlar, yoshlar, yoshlar deymiz. Yoshlar bilan qachon suhbatlashdik biz? Mana shu masalalarga e'tibor qaratmas ekanmiz, qonunchilikka o'zgartirish kiritilgan taqdirda ham bu davom etmaydi. Lekin baribir Ziloloxon tashabbus kerak-ku. Hozirgi zamonda hali yurtimiz qancha rivojlanib borsa, shuncha mashinalar ham ko'payibdi. Bitta hovlidan bitta emas, bir nechta mashina chiqadi. Endi kunduz kuni tirband bo'lganligi uchun yosh yigitlarimiz, hali voyaga yetmagan yigitlar, 17 dir, 18 ga to'lmagandir, ko'proq kechasi o'rganishadi mashina yurg'izishni. Haydashni. Haydashni. Endi yoz faslida hammani oynasi ochiq. Nafaqat bu azob bo'lgan yoki yosh bolaliklar. Bu yoshi 50 dan oshgan ekan hammani asabi o'ziga yetarli. Hali pedalni noto'g'ri bosadimi, boshqa qilinmi o'rgangan mahalda shu joni boricha qattiq bosib o'tgandagi tovush, bu musiqa qo'ymasa ham mashinaning o'zini dovush, hammani asabiga. Tabiiy ovozni o'zi yetadi demoqchi. Agar 3-4 ta u o'rtog'ini sovasa maqtanish uchun, unda albatta musiqa qo'yiladi. Shunaqa qattiq tovushlar bo'ladi. Bu narsani biz mahallada ham ko'p marta ko'ramiz, tanib qolsak. Tanimagan holatda mashinani bilmay qolsak, kim o'tib qolganini ham bilmaymiz. Lekin ko'p shikoyatlash to'g'risida bo'ladi. Mashinani yosh bolalarga hali hech qanaqa guvohnomasi, haydovchilik guvohnomasi yo'g'ida o'rganish uchun berib, ota-onaning roziligi bilan olib chiqdim u mashinani yoki otasi yo'g'ida bekitib olib chiqdim u mashinani. Shu ko'chani aylanib o'rganish maqsadida olib, asablarga buzilish to'g'risida juda ham ko'p shikoyatlar tushadi. Buni muhokama qilamiz, ammo foydasi kam bo'ladi. Hozir mana ko'rsatuv davomida hamma holatlarni ko'rib chiqdik, mana shovqin bo'yicha qanaqa inson organizmiga ta'sirligi, mana mutaxassislarning fikrlari, tibbiyot sohasida yosh bolaga qanaqa ta'sirlari hammasini ko'rdik. Lekin biz ikkinchi tomonini ko'rmadikki, uydagi paytda, kechki paytlardagi, masalan, dam olish payti, mana fuqarolarimizni 23:00 dan 06:00 gacha bo'lgan vaqt orasida dam olish vaqti belgilangan. Bu ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 192 moddasida belgilab qo'yilgan. Unga javobgarlik belgilangan. Agar maishiy shovqinga qarshi kurash qoidalarini buzish degan qoidamiz bor. Agar shu qoidani buzish holatlari qanaqa oqibatlarga olib keladi? Masalan, hammamiz o'zbek mahallalarida qotib bo'ldik, o'sdik. Shu mahallada yoshligimizdan qanaqa qo'ni qo'shnilarga bir-birimizga ziyonimiz tegmasligi, bir-birimizga yomon ta'sirlarimiz bildirmaslik bir harakatlarda tarbiya topgan bo'lganmiz. Lekin mana hozirgi payt, mana kechki payt kelganda signal chalishi, bilmasam, shu mashinani anaqasi yoki bo'lmasa balon ovozi musiqa qo'yish, televizor ovozini baland qilish yoki bag'ir-jag'ir qilib gapirish, bu mana hozirgi
oxirgi masalan hamma narsani chetga qo'yib, birinchi pandemiya paytini olgan bo'lsak, juda ko'pchilik aholimiz hozirgi uy sharoitida davolanishmoqda. Uy sharoitida davolanish paytida ularni masalan davolanishga qanaqadir yomon ta'sirlari ko'rilandi birinchi o'rinda. Bizlar mana 2020-yil davomida huzurliklar profilaktikasi tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 192-moddasiga asosan 12463 tagi yaqin ma'muriy bayonnoma tuzilgan. Bu o'sha kechki 23:00 dan fuqarolarning dam olish vaqtlarida fuqarolarning tinchligini buzganlik holatlari uchun. Masalan, har bitta ko'chalar, mahallalar ichlarida, tor ko'chalarda tashkil qilingan yo'nalishlarda uy oldilarida turib yoki bo'lmasa yig'ilib shovqin solib turgan fuqarolarni aniqlab joyida ko'rilgan choralar. Mana shunday targ'ibot ishlari olib borilayotgan bo'lsa-da, mana to'yxonalarda ma'lum vaqt, ya'ni soat 22:00 gacha to'ylar qilinardi va to'xtatilardi. Hozir endi pandemiya sharoitida 30 kishilik uyda to'y qilinayotgan paytida ular belgilanmagan vaqtda o'sha musiqalarni baland qo'yib, mayli orzu havas o'zining yo'liga, lekin uni qo'ni-qo'shnilari, o'sha aytganimizdek qariyalar bo'lishi mumkin. Hozirgi sharoitda mana 30 kishilik to'ylarga ruxsat etildi. To'ydan keyin uyda kelib yana musiqa qo'yish. Lekin atrofimizda yosh kattalar bor-ku. Lekin negadir shuni hech kim ahamiyat bermaydi shu narsalarga. Ko'pchilik joylarda profilaktik inspektorlari, mahalla raislari, faollari birgalikda targ'ibot ishlari juda ko'p olib boriladi. Kunlik, haftalik, masalan, mana bugun profilaktik kun o'tkaziladi bugun butun respublika davomida. To'g'ri. Profilaktik kuni davomida mana har bitta mahalla raislari inspektorlarni birga uyma-uy yurib ham targ'ibot olib boriladi. Lekin bu targ'ibotlarni orasida shu targ'ibotni tushunmayotgan, shuni oxirini yetib tushunib ololmayotgan fuqarolarimiz uchratib, ularga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks bo'yicha choralar ko'riladi. Ko'plar endi mana oldin yo'l transport hodisasi bo'lmagan, hozir juda ham ko'payib ketgan deb qarshilikam bildirishyapti. Nima uchun ko'payib ketgan deb? Aslida bu bunaqa emas, aslida ko'payib ketgan emas. Oxirgi kunlarda yoritilish ko'payib ketgan. Nima uchun? Shaffoflik kuchaygan, ochiqlik hozir. Albatta. Albatta, nima uchun ijtimoiy tarmoqqa asosan biz bosim berayotganimiz? Asosan chunki auditoriyasi, ya'ni podpishchilarimiz ijtimoiy tarmoqda ular hammasi. Ma'lumot tariqasida berilayotgan emas. Bu barcha mana shu yo'l transport hodisalarini ro'y berayotgan holatlarni oldini olish sifatida targ'iboti bo'ladi. Mana hozir bildirib o'tilgan fikrlarni eshitdik. Profilaktika masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, endi men o'zim faoliyatimdan kelib chiqadigan bo'lsak, O'zbekiston temir yo'l aksiyadorlik jamiyatining respublikaning yoshlarining rahbariman. Bundan oldin bizning tizimimizda Toshkent temir yo'l muhandislari instituti bo'lardi. Hozir Toshkent davlat transport universitetiga aylandi. Mana shundan oldin men Toshkent shahar Mirobod tumani ichki ishlar bo'limlari bilan birgalikda bir necha marotaba targ'ibot ishlarini amalga oshirdim. Sabab mana profilaktika inspektorlarimiz yoki o'sha ichki ishlar xodimlarimiz bilan bizda najivoy deymiz, ko'cha tilida, ya'ni jaydarchasiga o'z pichoq bozdik. Mana shu juda ham ko'payib ketdi. Mayda bezorlik, huquqbuzarlik holatlari juda ham ko'payib ketdi. Biz buni oldini olish uchun nima qildik? Targ'ibotga urg'u berdik. Mana hozir natijasini o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Targ'ibot ishlari olib borilgandan keyin 6 oydan keyingi holatni statistikani ko'radigan bo'lsangiz, o'zining ijobiy natijasini bergan. Bu ovoz kuchaytirgich masalalarga keladigan bo'lsak, biz targ'ibotga urg'u berishimiz kerak. Birgina o'zimda hayotimda bo'lgan misol, mana shu ovoz kuchaytirgich bizda 24 soatlik ostanovka bor. Unda 24 soat savdo bo'ladi. Ostanovkaga kelgan o'sha klient ovoz kuchaytirgichin juda ham baland qilib qo'yib, o'chirmasdan magazinga kiradi. Bu kecha soat 1 yoki 2 da bo'layotgan holat. Qaytib chiqqunicha bo'lgan vaqt 2-3 minut minimum ketadi. Men necha martalab syomka qilganman buni, necha martalab ichki ishlar xodimlariga murojaat qilganman. Shuning natijasida menda bir necha marotaba shunday holatlar bo'ladi. Ertalab turgan vaqtimda chiqib ishga bormoqchi bo'lsam, avtomashinamda 4 tala balonlar bo'shagan holat bo'ladi. Yaxshi ko'rishadigan sizni qo'shnilar. Meni yaxshi ko'rishadi. Buni biz fuqarolik pozitsiyamizdan kelib chiqqan holatda jamoatchilik bunga e'tibor qaratmaydigan bo'lsak, bir kishini yoki ikki kishini fikri bilan hech narsaga erisha olmaymiz. Toshkent shahrida bo'lgan voqea aytib beraman. Tug'ruqxonaga bolani olib chiqish uchun bo'lgan voqea, kelyapti ota. 12 ta karnedan iborat bo'lgan yo'lak qo'yishgan, koridor qo'yishgan va san'atkor olib kelingan. San'atkor tug'ruqxonaga qaratib kolonkalarni qo'ygan, chunki eshikdan chiqib keladi, uni pechoq kutib olish kerak. Multfilm qahramonlari qo'yilgan, 10 ta bir xil qimmat avtomobildan iborat kortej qilingan va u kortejlarni ochib qo'yilib kuttirilibdi, chiqib kelyapti chaqaloq. 12 ta karnek baravariga kutyapti. San'atkor ashulani boshladi, avtomobillar signal chalishni boshlashdi. Bir vaqtni o'zida bo'ladi hammasi. E'tibor bering. Musiqani
o'ta baland qo'yib, san'atkor tugatashlasi. Endi avtomobilga o'tdi, shu yo'sinda olib chiqib ketishadi chaqaloqni. Mutaxassis sifatida sizni fikringiz. Avvalambor, har bitta shifoxona, tug'ruqxona ham asobiy obyekt hisoblanadi. Toifali obyekt. Toifalangan. Toifalangan obyektga kiriladi. Toifalangan obyektni hududida yoki yaqin joylashgan masofadan hech qanaqangi shovqin chiqaradigan moslama yoki avtomobildan signal chiqarishlari taqiqlangan. Chunki g'oyat siz to'g'ri aytdingiz, o'sha shifoxonada har xil toifalardagi bemorlar bor. Reanimatsion kasal bor, boshqasi bor, unisi bor. Uxlab yotgan bemorlar bor. Tug'ib chiqayotgani bor. Tug'ayotgan, bo'yotgan bo'lishi mumkin yoki sahranenede yotgan ayollarimiz, qizlarimiz, kelinlarimiz bo'lishi mumkin. Tug'ruqqa tayyorlov bo'limi deydi. Ha. O'sha paytda shunaqa bir shovqin to'satdan paydo bo'lib, qo'rquv paydo bo'ladigan bo'lsa, u albatta mana domla aytgandagi keyinchalik farzandiga ham, tug'iladigan farzandiga ham bu ta'sir ko'rsatishi mumkin. Mana. O'shaning uchun bu obyektlar boyagi toifalangan obyekt guruhiga kiritilgan. Toifalangan obyekt bo'lsa, nima uchun mana shunaqa holatlarni ko'rdik? Mana endi bu yerda boyagi etilgan manmanlik haligi farzandim dunyoga keldi-yu, men bularni bir boshqacha qilib kutib olishim kerak, bir tarixda qoladigan narsa qilishim kerak. Agar bitta do'sti bitta kanna suvni olib kelgan bo'lsa, men 10 ta olib kelaman. Bittasi bitta mashina olib kelgan bo'lsa, men 5 ta mashina olib kelaman. Artist bo'lmagan bo'lsa, men artist olib kelaman. Bir-birini orqasidan quvish masalalari bo'lib, haligi odatki manmanlikka olib kelyapti, ham odatiy holga kirib qolyapti. Bobur aka, siz vrachsiz, yana bir vrachlar turishibdi, amaliyotchilar turishibdi. Multfilm qahramonlari kiygan kiyimni taxminan bir kunda 70 ta yoki 80 ta shunaqa chaqaloqqa ishlatishadi. Ya'ni kim changda, yo'lda, juda to'g'ri narsani gapirdingiz. Bola hali beg'ubor. Bu haligi kiyinadigan kiyimi hech qachon tozalanmaydi. Bu aniq gap. Chunki bugun hozir bu yerda yarim soatdan keyin boshqa joyda bir xonadan ketdi. Bu kasallik tashuvchi manba. Bu birinchisi. Ikkinchisi o'sha kelin yosh ona farzandimdan bilan o'zligi o'zbek tilida desak chillalik bilan. Bularga ortiqcha kontakt bo'lish kerak emas. Bular ortiqcha odamlar bilan ko'rilish kerak emas. Ayniqsa mashinaqangi qo'g'irchoqlarda tushadigan changi bor, boshqasi bor, ular bilan umuman muloqot bo'lish kerak emas. Ana shu qoidalarni hammasi buzganlik oqibatida mana biz ko'rib turibmiz statistika bo'yicha bir oyga to'lmagan bolalarning orasida kasallik, onasi kasal bo'lgan, istibalagan, doktorlar unga dori bergan, dori bergandan keyin ko'krakdan emizishni to'xtatadi, sut qochadi, ertaga ota-ona kechagi kunduz magazinga borib haligi bolalar oziqasi bilan boqadi-di, ertaga maktabga borayotgan bolamiz yo'q, qanaqadir nuqsoni bilan, yo'nimjon, yo'q kasalvon, shuni orasida oilalar buzilishlar bor. Tarqalishlar bor, oila ajragan joylari bor, bolang unaqa, kelining bunaqa, nuqul kasal bo'ladi, nuqul bolasi kasal degan narsalar bilan mana arzimagan bir misol. Nimadan boshlangan edi? Bitta musiqani baland qo'yib bo'yotgan narsa. Tug'ruqxonani olib chiqilganda boshlangan. Sog'lom avlodga putur yetkazadi. O'shaning uchun bu masalaga juda jiddiy qarash. Ham qat'iy qarash kerak. Bizda yoshlarda fikr bor, marhamat. Biz yoshlar parlamenti to'g'risidagi nizomda bir narsa belgilangan, targ'ibot masalasi. Bu maqsad bundan nima? Huquqiy madaniyatni oshirish. Huquqiy madaniyat degani hozir aytdik, mahalla institutida o'rni to'g'risida gap ketdi, lekin bir narsa borki, ta'lim muassasasining o'rni ham katta bo'lishi kerak bo'ldi. Chunki aytdik, yoshligidan maktab bolasi ota-onasidan tashqarini kim ko'p ko'radi? Ustoz murabbiylarni ko'radi. Mana biz kichkina shu tajribamizdan kelib aytishimiz mumkinki, ustozlarimiz, murabbiylarimiz aytgan ko'p gaplar esimizda qolgan. Hozir nimadir qilishdan oldin shu narsalar eski tushadi o'zidan o'zi. Aytmoqchi bo'lganimki, darslardan tashqari bo'ladimi? Biror narsani ko'rdim ustoz murabbiy. Shu fikrini bildirib qo'ysa. Men hozir aholi o'rtasida bunaqa holatlar kelib chiqishini yana bitta sababi hozir karantin paytida ishsizlik holati kuzatilmoqda. Hozirda ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'p blogerlar juda ko'p pul topishmoqda va bunda o'sha aholi orasida osonchilik yo'li bilan pul topish uchun blogerlik sohasiga qadam qo'yayotgan insonlar ham bor. Bloger bo'lish uchun uni tomosha qiladigan a'zolari juda ko'p bo'lishi kerak. Hozirda o'sha a'zolarni yig'ib olish uchun, ommani jalb qilish uchun mana shunday holatlarni yuzaga kelib chiqmoqda. Asosiy masala shovqin. Shovqin nima uchun kerak yoshlarga? Adrenalin uchun kerak. Adrenalinni yana nimadan oladi?
biz balkim shovqinni boshqa narsaga yo'naltirarmiz. Boshqa narsadan adrenalin olsin yoshlarimiz, balkim shu ishdan qaytar. Bizga ular nima masala bor? Adrenalin beradigan boshqa yoqimli va foydali mashg'ulotlarga yo'naltirish kerak nazarimizda yoshlarni. Shundagina ularda shovqinga ehtiyoj qolmaydi. Demak, ijtimoiy foydali mehnatga yoki tarbiyaga, yoki oilada bo'layotgan voqelikka umuman qush uyasida ko'radi deb turib, o'zimiz avval shuni boshlab bersak va yuqorida biz aytardik, bir bolaga 7 mahalla ota-ona degan bizni naqlimiz bugungi kunda ancha yiroqlashib qoldi. Demak, shunga qaytadigan, o'zligimizga qaytadigan vaqt keldi. Tarbiyachini o'zi tarbiyali bo'lmoqli lozim avvalan bor. Ana shu farzandimiz 18 yoshga kirganda tarbiya bermaymiz. 20 yoshga to'lganda emas. Ustozlar ham xuddi shunday. Demak, biz farzandimizni dunyoga keltirdikmi? Dunyoga kelgan kelishidan oldin tarbiyasiga qarashimiz kerak. Mana shunda shovqinni ham, mana shunda hali huquq buzarliklarni ham oldini olgan bo'lamiz. Mana shu ko'rsatuvdan men xulosa sifatida, men mutaxassis sifatida emas, ona sifatida, ayol sifatida, bir fuqaro sifatida aytgan bo'lardim. Hali yuqorida bir savolni berdim. Mana shunaqangi bir kuchlar o'pkirilayotgan ekan, ularni ham o'sha qonun darajasida bo'lishini talab qilib qolgan bo'lardik. Demak, bugungi kunning davr talabi, mahalla kayvonilari, faollari, yoshlarimiz, biz hozir mutaxassislardan olgan fikrimizni agarda yuqorida sizni gapingizni qo'llab-quvvatlaydigan bo'lsa, mana shu shovqin chiqaradigan kuchaytirgichlarni avtomoto transport vositasiga o'rnatish tartib qoidalariga bugun o'zgacha nigoh tashlash vaqti keldi. Demak, agarda jamiyatda bu kimgadir xalaqit bersa yoki harqatda mahallalarning ichida bo'layotgan vaziyatga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan bo'lsa, nima uchun biz buni qaytadan o'ylab ko'rishimiz kerak emas? Hurmatli haydovchi, siz musiqa eshitar ekansiz, avtomobilni ichida faqatgina o'zingiz bo'lishingiz mumkin, lekin uni tashqarisidagi aholi va yo'lovchilarning hayotiga ham mas'ul ekanligingizni unutmang. E'tibor berganingiz qarama-qarshi battle show'sining navbatdagi soni bo'ldi. Biz ko'rsatuvimiz orqali qarama-qarshiliklarni yuzaga keltirmaymiz, balki ularga oydinlik kiritish harakat qilamiz. Ko'targan masalamiz aslo kichkina ahamiyatga yoki kam mohiyatga ega emas, chunki u inson hayotidan bevosita va bilvosita bog'liqdir. Qahramon bo'ling. Ko'rsam.